Xalqimizda azaldan oilaga muqaddas dargoh sifatida qaraladi. Nikoh esa oila mustahkamligining asosidir. Shu ma'noda mamlakatimizda oilalar mustahkamligi va totuvligini ta'minlash eng muhim vazifalardan hisoblanadi va bu boradagi qonun hujjatlari ham yanada takomillashtirilmoqda. Jumladan, davlatimiz rahbarining bola huquqlari kafolatlarini yanada kuchaytirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga muvofiq 2019-yilning 1-sentyabrdan erkaklar va ayollar uchun nikoh yoshi 8 yosh etib belgilandi. Yangi chiqarilgan qaror, men o'ylaymanki, xalqimiz tomonidan, ayniqsa ota-onalar tomonidan, umuman oila qurish arafasida niyatida yurgan yoshlar tomonidan to'g'ri qabul qilinadi deb o'ylayman. Bu qarorda masalan shunaqa to'g'ri tushunishlik kerakki, o'ta inson huquqlarini bir qaysidir bir ma'noda chegaralash, erkini kamsitish emas, qaytaga uni o'sha erkinligini qaysidir bir ma'noda o'sha huquqlarini umuman yoshligini himoya qilish deb tushunishimiz kerak. Bir narsani yana to'g'ri tushunib yetishimiz kerak. Masalan, 18-18 deb belgilanganligi bu degani har bir 18ga kirgan qizimiz yoki yigitimiz oila qurishga tayyor degani emas. Bu ma'lum bir yoshi o'sha chegara, yetuklik chegarasi qilib, me'yor qilib belgilangan. Lekin 18 yosh bu insonni bir xronologik yoshida tug'ilganidan to shu bugungi kunigacha o'tgan 18 yili. Insonni xronologik yoshidan tashqari uni biologik yoshi bor hamda intellektual yoshi bor. Eng asosiysi oila qurishda jismoniy yetuklik, biologik yetuklik bilan bir qatorda ma'naviy axloqiy yetuklik hisoblanadi. Demak, o'zi har bir yosh o'ziga yarasha ma'lum bir rivojlanish nima deydi davrlarini o'zidan kechiradi. Shuning uchun har doim har bitta oila, har bitta ota-ona baribir bu qarordan tashqari individual o'zligi o'ylab ko'rishligi kerak. 18 yosh bo'lsa ham baribir hali bu tayyormi, tayyor emasmi? Shuning uchun ham men o'ylaymanki, bu qilingan mana mana shu yangi tashalgan yangi qadam ozgina bo'lsa ham, loqal bir yilga bo'lsa ham o'sha yoshimizni yetkazib olish, ozgina o'sha asab tizimini joyiga qo'yib olish, o'sha yosh davrida ketayotgan inqirozdan o'tib olish balkim imkoniyatini beradi deb o'ylayman. O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra, O'zbekistonda 7 million oila bor. Ma'lum bo'lishicha, ajrimlarga ko'proq yoshlarning oilaviy hayotga tayyor emasligi sabab bo'layotgan ekan. Kuzatuvchilar fikricha, nikoh yoshini o'zgartirish ko'plab ajralishlarning oldini olishga yordam beradi. Oila markaziga shu 18 yoshda turmush quraman degan murojaat bo'lmadi. Lekin Oila ilmiy amaliy tadqiqot markazi tomonidan aynan hozirgi kunlarda mana Respublika Oila ilmiy amaliy tadqiqot markazi tomonidan shu anketa savollari ishlab chiqildi. Erta turmush va qarindoshlar o'rtasidagi nikoh bo'yicha hozirgi kunda aynan Toshkent shahrining 11 ta tumanida shu anketa savollari o'tkazilmoqda. Anketa savollariga shunaqa respondentlar tanlab olinmoqdiki, shu 5 yil mobaynida shu 17-18 yoshda turmush qurgan yoshlar bo'lsa, shu oila bo'lsa, nafaqat ayol kishidan, balki erkak kishidan ham shu anketa savollari o'tkaziladi. Bu tahlil qilinadi. Tahlil qilib, bunda o'sha savollarga ko'rib chiqamiz. Shu erta turmush qurganda ularning shaxs sifatidagi duch kelgan qiyinchiliklari, turmush doirasida duch kelgan qiyinchiliklari, agar farzandlik bo'lishgan bo'lsa, o'sha farzand tarbiyasida ko'rgan qiyinchiliklari, yoki o'sha oilada oila nafaqat er va ayoldan iborat bo'ladi, balki oilada ota-onalar, buvilar, qarindosh urug'lar, ularni ular bilan bo'lgan munosabatlarda uchraydigan qiyinchiliklar. Mana mana shu savollardan iborat anketa savollari tuzilgan. Men o'ylaymanki, shu tadqiqotimizni o'tkazganimizdan keyin mana natijalari yaqqol namoyon bo'ladi.
Nikoh yoshini belgilashda har bir davlat o'z milliy shart-sharoiti, hududiy o'ziga xosligi, aholining nikohga munosabati va reproduktiv holatidan kelib chiqib, tarixiy milliy an'analariga muvofiq ravishda ish yuritadi hamda bu qonun va qonun osti hujjatlarida o'zining huquqiy aksini topadi. Yuqorida qayd etilgan barcha o'zgartirish va qo'shimchalar oila institutini yanada takomillashtirishga, yosh avlodning barkamol rivojlanishini ta'minlashga xizmat qiladi.